ertaga minglab, millionlab odamlar ishsiz qolish arafasida turibdi-da. Va bunga biz bugun nafaqat moralni, materialni tayyorlashimiz ham kerak-da. Bunaqa paytda davlat hamma yo'nalishlarni qaytadan ko'rib chiqish kerak. Kulgili holatda qarang, hozir strategiya 2030 da hamma sohani 2030-yilgacha to'liq raqamlashtirish to'g'risida gaplashyapmiz-da. Ya'ni to'liq raqamlashtiramiz. To'liq raqamlashtiramiz degani bu kamida shu hozir ayni damda ishlayotgan mutaxassislarning kamida 20% ga javob beramiz degani. Javob beramiz deganda, mana shu 20% ga javob beramiz deganda 95% birinchi bo'lib ayollar ketadi. Birinchi bo'lib ayollarga javob beriladi. Chunki ular asosiy oilani boquvchi emas deb qaraladi. Ya'ni ayol bilan erkakni o'rtasida tanlash kerak bo'lsa, ish beruvchi har doim aytadiki ayolga, seni ering bor boqayotgan erkakni saqlab qolishimiz kerak deydi. Bu bizni kutib turgan anaqa kelajak, bu yaqin uje mana masalan yozayotgan anaqalarda mendan ko'ra yigitni erkak kishini olib qolyapti ishda degan nimalar bilan chiqishyapti va bu boshlandi. Ya'ni shu yerda ham birinchi bo'lib zarbani ayollar oladi.